Anu, bu ana xavfsizmi o'zi? Mutahimin, meni eshit. Bilsang agar, har bir ishda risk bor. Men esa просто eshikni ochishni so'rayapman sendan. Anu, mina qo'yilgan bo'lsa-chi? Agar emas, aniq qo'yilgan. Voy бля. Axir bugun men go'zalman. Сука, bilasanmi men qancha siqilganimni? Balki qisilgandirsan. Заебал нахуй. Voy, meni hazilim ajoyib bo'ldi, a? Unda men o'zbekman. Topshiriq muvaffaqiyatsizlik ko'chiradi, chunki sizlarni zo'rlab qo'yishdi. Tez-tez, ikki maroli eshitildi. Ko'tingni yop. Hech bo'lmaganda bu yerda ham kechqurun zo'rlamayman. Seni ko't qilishganda tuyulmayaptimi, Gojo? Aynan nima bor edi? Бля, таракан larga bir qara. Onda qovurib yeymiz. Ozgina tuz va ko't qiluvchi ziravorlar. Gojo, ёбаный рот. Sizlarga berilgan yangi topshiriqqa kelsak, bitta qizni topishinglar kerak. U qiz bunga arziydimi? Arziganda qandoq, zo'rlagulik qiz. Ishlashimizga aniq arziydi.